jadval tuzing va masalani yeching sizda 50 ml yigirma besh sho'r eritma ya'ni tuz va suv aralashmasi bor sho'rligi 15% ga teng bo'lgan yangi eritma hosil qilish uchun eritmangizga necha millilitr 10% lik sho'r eritma qo'shishingiz kerak bo'ladi keling do'stlar shu yerning o'zida o'sha bizdan so'ralgan jadvalni birato'la tuzib ketamiz mana bizdagi bor qo'limizdagi bor eritmani keling jadvalimizga berilgan eritma deb kiritamiz demak berilgan eritma eritma xo'sh masalamizda berilgan eritmamizning nimalari ma'lum mana u yerda aytilganki uning umumiy miqdori 50 ml, sho'rlik foizi 25% ga teng demak jadvalimizdagi birinchi ustun bu eritmalarning umumiy miqdorlari uh, yoziladigan ustun bo'ladi demak bu yerda eritmaning umumiy miqdori umumiy miq dori deb yozib olamiz va berilgan eritmamizning umumiy miqdori ellik millilitrga teng uning sho'rlik foizi esa yigirma besh foizga bu yerda yigirma besh foiz endi bu ustunimizni ham nomlab olamiz sho'rlik sho'rlik foizi endi biz mana shu ma'lumotlardan foydalanib eritmamizdagi tuzning umumiy miqdorini topa olishimiz mumkin keling bu uchinchi ustunimizni eritmadagi tuzning tuzning umumiy miqdori deb nomlab olamiz umumiy miqdori xo'sh berilgan eritmamizdagi tuzning umumiy miqdorini qanday qilib topamiz biz buni eritmaning umumiy miqdorini sho'rlik foiziga ko'paytirib topa olishimiz mumkin ya'ni sho'rlik foizi deganda o'sha berilgan eritmadagi tuzning foizi nazarda tutilyapti demak 50 ml eritmada 25% tuz bor yigirma besh foiz bu yuzdan yigirma besh ya'ni biron bir narsaning to'rtdan bir qismi ellikning to'rtdan bir qismi nimaga teng bo'ladi degan savol hosil bo'ladi ellikning yarmi yigirma beshga yigirma beshning yarmi esa ya'ni yarmining yarmi yigirma besh bo'lingan ikkiga ya'ni o'n ikki yarimga teng bo'ladi demak ellik millilitr og'irlikka ega bo'lgan yigirma besh foizlik sho'r eritmada o'n ikki yarim millilitr tuzning eritmasi bor demak o'n ikki yarim o'n ikki yarim millilitr tuz miqdori bor endi keyingi eritmamiz keyingi eritmamiz bu o'n foizlik eritma ya'ni biz berilgan eritmaga o'n foizlik eritmani qo'shib o'n besh foizlik eritma hosil qilishimiz kerak bo'ladi bu yerda qo'shilgan qo'shilgan eritma ma'lumotlari yozilgan bo'ladi bu qatorda qo'shilgan eritmamizning umumiy miqdori berilmagan aslida olganda biz uni topishimiz kerak bo'ladi keling uni hozircha x deb belgilab ketamiz bu qo'shilgan eritmamizning sho'rlik foizi o'n foiz 10 o'n foizga teng o'n foizlik eritma avvalgi eritmamizdagi tuzning miqdorini qanday qilib topgan bo'lsak bu yerda ham uni shunday qilib hisoblab qo'ysak bo'ladi shunda biz eritmaning umumiy miqdorini ko'paytiramiz sho'rlik foiziga x ni ko'paytiramiz o'n foizga o'n foizni biz nol butun o'ndan bir deb ketsak ham bo'ladi demak qo'shilgan eritmamizdagi tuzning umumiy miqdori nol butun o'ndan bir ko'paytirilgan x ga teng endi hosil bo'lgan mana shu berilgan eritma va qo'shilgan eritmalarning qo'shilishi natijasida hosil bolgan eritmani hosil bo'lgan bo'lgan eritmaning ma'lumotlarini yozamiz bu qatorga demak hosil bo'lgan eritmaning umumiy miqdori nimaga teng albatta biz berilgan eritmamizning og'irligi va qo'shilgan eritmamizning og'irliklari yig'indisidan foydalanib hosil bo'lgan eritmamizning og'irligini topa olishimiz mumkin demak ellik qo'shilgan k ellik qo'shilgan x bu hosil bo'lgan eritmamizning miqdori bo'ladi sho'rlik foiz bu yerda masalamizda aytilganki o'n besh foizlik yangi eritma hosil qilish uchun demak biz yigirma besh foizlik eritmaga o'n foizlik eritmani qo'shib o'n besh foizlik eritmani hosil qilyapmiz endi biz eritmadagi tuzning umumiy miqdorini topa olamiz demak ellik qo'shilgan ni o'n besh foizga ko'paytiramiz ellik qo'shilgan x ko'paytirilgan oldidan yozib olamiz o'n besh foizni biz nol butun yuzdan yigirma yuzdan o'n besh deb yozsak ham bo'ladi nol butun yuzdan o'n besh ko'paytirilgan ellik qo'shilgan kopayt x bu hosil bo'lgan eritmadagi tuzning umumiy miqdori biz yana mana shu tuzning umumiy miqdorini berilgan eritmadagi va qo'shilgan eritmadagi tuzning umumiy miqdorlarini qo'shib ham topsak bo'ladi demak mana bu ko'paytma yana o'n ikki yarim qo'shilgan yozib olamiz o'n ikki yarim qo'shilgan qo'shilgan nol butun o'ndan bir nol butun o'ndan bir ko'paytirilgan iksga teng bo'ladi mana bu yerda tenglama hosil bo'ldi endi biz bemalol iksni topa olamiz keling mana bu yerdagi qavslardan xalos bo'lib olamiz avval demak nol butun yuzdan o'n beshni ellikka ko'paytirsak buni qanday amalga oshirishimiz mumkin avval o'n beshni ellikka ko'paytirib olamiz o'n beshni beshga ko'paytirsak yetmish besh yana o'nga ko'paytiramiz yetti yuz ellik yetti yuz ellikni yuzga bo'lamiz yetti yuz ellikni yuzga bo'lsak yetti yarim hosil bo'ladi demak bu yerga yetti yarim yetti yarim endi nol butun yuzdan o'n beshni yana ga ham ko'paytiramiz nol butun shunda bu yerda qo'shilgan nol butun yuzdan o'n besh x va bu yig'indi teng bo'ladi o'n ikki yarim qo'shilgan nol butun o'ndan bir ik ana endi ikslarni bir tarafga sonli xatlarni boshqa tarafga yig'ib olsak ham bo'ladi keling ikslarni odatdagiday chap tarafga birlashtirib olamiz demak nol butun yuzdan o'n besh kga ikdan ayiramiz nol yuzdan o'nni 10 ya'ni biz o'ng tarafda iksli hadlar qolishini istamayapmiz shuning uchun o'ng tarafdan iksli hadlarni olib tashlaymiz endi bu tenglamamizning ikkala tarafidan ham mana shu iksli hadni ayirib olamiz shunda mana bu yerdan ayiramiz nol butun o'ndan birni yoki yuzdan o'nni 10 yuzdan o'n 10, o'ndan birga teng mana shuni ayiramiz bu tarafdan ham nol butun yuzdan o'nni ayirib qo'yamiz nol butun yuzdan o'n 10 xni shunda mana bu tarafda xlar qolmaydi keling pastroqqa tushamiz joy kerak bizga va chap tarafda 7.5 7.5 qo'shilgan mana bu yerda nol dan yuzdan o'n beshdan 10 nol butun yuzdan ayirsak nol butun yuzdan hosil bo'ladi 7.5 qo'shilgan bu yerda 7.5 yetti yarim qo'shilgan nol butun yuzdan besh x teng bo'ladi o'n ikki yarim o'n ikki yarim qo'shilgan nol shunchaki o'n ikki yarimga teng bo'ladi endi biz sonli hadlarni o'ng tarafga o'tkazib olaylik keling shunda mana bu chap tarafdan ham yetti yarimni ayiramiz ayrilgan yetti yarim ayrilgan yetti yarim bu tarafdan ham yetti yarimni ayirib qo'yamiz shunda natijada nimalar hosil bo'lyapti yetti yarimdan yetti yarimni ayirsak 0 nolga nol, nol butun yuzdan besh iksni qo'shsak shunchaki 0 butun nol butun yuzdan besh iksning o'zi qoladi va u teng bo'ladi mana bu ayirmaga 12.5 dan 7.5 ni ayirsak 5 hosil bo'ladi 5. bu yerda bu bu ko'p aytma teng bo'ldi yani 5 ga endi x ni topish uchun biz ikkala tarafni ham nol e butun yuzdan beshga bo'lib olamiz bu tarafni bo'lamiz nol butun yuzdan beshga bu tarafni ham nol butun yuzdan beshga bo'lamiz shunda mana bol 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 e. bu yerda faqatgina x ning o'zi qoladi mana bular qisqarib ketib x teng bo'ladi x teng bo'ldi besh bo'lingan nol butun yuzdan beshga yoki boshqachasiga nol butun yuzdan besh bu yuzdan beshga teng yuzdan beshni biz beshlarga qisqartirib olib suratini va mahrajini beshga qisqartirib bir taqsim yigirmaga ega bo'lishimiz mumkin demak biz beshni bo'lamiz bir taqsim yigirmaga yoki beshni ko'paytiramiz yigirmaga shunda bu yerda beshni yigirmaga ko'paytirsak yuz hosil bo'ladi demak x bizda yuzga teng bo'ldi hozir biz jadvalimizdagi x nimaga tengligini aniqladik x 100 millilitrga teng bo'ldi ya'ni biz ellik millilitr yigirma besh foizlik sho'r eritmaga yuz millilitr o'n foizlik sho'r eritmani qo'shsak biz ellik x ya'ni ellik qo'shilgan yuz bir yuz ellikni beradi bir yuz ellik millilitr o'n besh foizlik eritmaga ega bo'lamiz va bu yerda qo'shilgan eritma yuz millilitr o'n qo'shilgan eritmaning ichida nol butun o'ndan bir ko'paytirilgan yuz albatta bu o'nga teng o'n, on millilitr tuz miqdori borligini ham aniqlasak bo'ladi xdan foydalanib demak mana biz bu yerda xsni topdikmi qolgan barcha noma'lum ifodalarga ham kalit topildi